Dünya tamaddunida o'zining o'chmas izini qoldirgan Sohibqiron Amur Temur tavalludiga bu yil 686 yil to'ldi. Ushbu kun munosabati bilan esa ichki ishlar organlari xodimlari Amur Temur xiyoboni hamda Temuriylar tarixi davlat muzeyiga tashrif buyurishdi. Mohir sarkarda va davlat arbobi bo'lgan mart hamda jasur Amur Temur har tomonlama doimo ichki ishlar organlari xodimlariga o'rnak bo'lib kelgan. Uning adolatli davlat boshqaruvi va bizgacha qoldirgan ma'naviy merosi hali hanuz o'rganilib kelinadi. Soha vakillari ham avvalambor buyuk sarkardagi ehtirom ko'rsatib, bayram munosabati bilan uning poyiga gullar qo'yishdi. So'ng Temuriylar tarixi davlat muzeyiga tashrif buyurib, Sohibqiron yashab o'tgan davrga oid qadimiy buyumlar, qurol-aslahalar va tarixiy qo'lyozmalar bilan yaqindan tanishdi. Muzey fondining asosiy qismi Amur Temur va Temuriylar davriga oid qo'lyozma asarlar, turli davlat hukmdorlari bilan olib borilgan yozishmalar, tangalar, sopol va mis buyumlar, me'moriy bezak qoplamalari, kitoblar, etnografik buyumlar, yurtimiz rassomlari tomonidan chizilgan rasmlar kabi nodir eksponatlardan iborat. Eksponatlarning soni esa 2,5 mingdan oshadi. Jarayonlar albatta muzeyga tashrif buyurganlarga o'zgacha zavq va ularning ko'ngliga vatanparvarlik ruhini bag'ishladi.